assalomu alaykum amerika ovozining Washingtondagi studiyasida men odil ro'zaliyev aqsh va dunyo siyosatiga doir so'nggi muhim xabarlar bilan tanishing aqshda ta prezidentlikka saylangan donald tramp quyidagi birinchi ish kunida qator farmonlar imzolamoqchi birinchi navbatda tramp aqshni na trans tinch okeani hamkorlik tashkilotidan chiqarishga qadam qo'ymoqchi bu kelishuv amerikaga katta zarar keltiradi dedi u Instead, We will negotiate fair bilateral trade deals. ish o'rinlari va sanoatlarni amerikaga qaytarish uchun ikki tomonlama savdo shartnomalariga kelishamiz dedi u trans tinch okeani hamkorlik bitimi joriy yil fevralida 12 davlat tomonidan imzolangan yaponiya bosh vaziri shinzo Abe ning aytishicha aqsh bitimdan chiqsa kelishuvdan foyda bo'lmaydi amerikasiz bu bitimning ma'nosi qolmaydi aqsh yangi rahbariyatining bu mavzudagi siyosatini izohlashdan o'zimni tiyaman dedi abe prezident barak obama kelishuvni ma'qullagan ammo kongress fotihasi olinmagan avstraliya savdo vaziri stiv chobo nazarida trampning bitimga qarshiligi uning ijrosini darhol to'xtatmaydi Has... bitim shunday kelishilganki uning kuchga kirishi uchun aqsh kongressi hujjatni ikki yil ichida ratifikatsiya qilishi kerak yana o'n besh o'n olti oy qoldi imkoniyat bor hali deydi u bitim kuchga kirish uchun a'zo mamlakatlarning barchasi yoki yalpi ichki mahsulotining yig'indisi kamida 85% ga teng olti a'zo uni yoqlashi zarur aqsh yalpi ichki mahsulotining ulushi 60% ga teng demak amerika ishtirokisiz bitimni amalga oshirish mumkin emas tramp nazarida bunday xalqaro savdo bitimlari oqibatida amerika ishchilari ishidan ayriladi donald tramp eron bilan 2015 yilda erishilgan bitimni ham bekor qilishini aytib keladie eve eron bilan imzolangan yadro bitimichalik bu qadar layoqatsizlik bilan kelishilgan hujjatni umrimda ko'rmaganman deydi tramp saylov kompaniyasi paytida nomzod bu iborani bot bot qaytargan biroq hatto kelishuv tanqidchilari va kongresdagi respublikachi qonunchilar ham hujjatning bekor <laughs> qilinishiga qarshi buning foydasidan ko'ra zarari ko'proq bo'lishi mumkin deydi ular <laughs> huquqiy tomondan olganda qo'shma shtatlar <laughs> bu shartnomadan chiqishi mumkin chunki unda imzosini chekkan davlatlar uchun jazo choralari belgilanmagan deydi davlat departamentining sobiq yuristi edvard sweyn biroq eron yadro dasturi nazoratsiz qolsa tehron uni jonlantirishi mumkin bundan tashqari eron bilan aloqalarni yaxshilamoqchi bo'lgan yevropa davlatlari aqshning bu qadamidan ranjishi aniq Uh, uh... Kongressdagi mas'uliyatli odamlar bitim bundan ham puxtaroq bo'lishi mumkinligini anglagan holda uni yo'q qilish to'g'ri bo'lmasligini tushunadi ular nazarida bitim ijrosini kuchaytirish kerak dedi. demokratik jamiyatlar himoyasi uchun jamg'arma xodimi orde kitri tramp ma'muriyatining eron bilan kelajakdagi muzokaralarda qo'li baland kelishi uchun o'tgan yili bitimga to'siq qo'ya olmagan respublikachi qonunchilar eronga qarshi sanksiyalarni kuchaytirmoqchi birlashgan millatlar tashkilotiga ko'ra iroqda Mosul shahrini islomiy davlat terrorchilardan tozalashga qaratilgan harbiy amaliyot oqibatida uysiz qolgan iroqliklar soni keskin oshgan iroq xavfsizlik kuchlari kurd jangchilari va shia harbiy bo'linmalari salkam 1,5 oydan beri jangarlarga qarshi kurashmoqda islomiy davlat shaharni 2 yildan ortiq vaqt mobaynida nazorat qilgan shahar tevaragidagi qishloqlardan boshlangan janglar bugunga kelib Mosul markaziga ko'chgan bmtning insonparvarlik masalalari bilan shug'ullanuvchi idorasi hisobiga ko'ra bu vaqt oralig'ida oltmish sakkiz ming besh yuz ellik odam uyini tashlab chiqishga majbur bo'lgan shulardan o'n to'rt o'tgan hafta iroq yarim oy jamiyati hisobicha esa sakson besh mingdan ziyod odam uydan qochgan muhtojlarni oziq ovqat va dori darmonlar bilan ta'minlash bu ikki tashkilot zimmasida xabarlarga ko'ra jangarlar snayperlari oddiy odamlarni ham nishonga olmoqda nyu york shahrida yashovchi yamanlik bir odam islomiy davlat terror guruhiga yordam berganlikda gumon qilinib hibsga olingan o'ttiz yetti yashar muhammad rafaq najining ishi -e federal sudda ko'rilmoqda prokurorga ko'ra u shaharning times squer xiyobonida fransiyaning nitsa shahridagi kabi xuruj uyushtirishga xayrixohlik bildirgan iyul e oyida fransiyaning mustaqillik kunida bir odam yuk mashinasida sakson to'rt kishini bosib o'ldirgan edi najining tergovchilarga ma'lum qilishicha islomiy davlat nyu yorkda ham shunday xurujni amalga oshirishni rejalagan ayblanuvchi o'zining facebookdagi sahifasida islomiy davlatni olqishlagan g'arb davlatlarida xurujlarga chaqiruvchi video qo'ygan sud hujjatlarida aytilishicha naji islomiy davlat nazoratidagi hududlarga borish uchun turkiya va yamanga safar qilgan aqsh va jahon siyosatiga doir eng so'nggi xabarlar to'plami mana shulardan iborat men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling